Assalom bahor, xush kelding Navro'z. Respublikamizning barcha hududlarida bo'layotgani kabi bugun Surxondaryo viloyatining Termiz shahridagi Baxshilar maktabida ham Navro'z umumxalq bayrami munosabati bilan tadbir tashkil etilgan. Ushbu tadbir davomida milliy o'yinlar, milliy taomlar ko'rgazmasi va shu kabi bir qancha ko'rinishlar namoyish etilmoqda. Ularning hammasi mana shu qadriyatlar qadr topgan yurtda yangilanayotgan O'zbekistondagi o'sha bayramlarning xushkuhini, zavqini ko'rsatib berish bilan bog'liq.